Bunu çıkırıp o. Stok boldu. Başlamasak bomba diyor. Assalamu alaikum. Vatandaşlar, Müstakillik Yolda İzleniş programımızın 24. sanıga hoş geldiniz. Bugün biz bu söhbetimizge Şarkı Türkistan Sürgün Hükümeti Baş Ministri Abdulahat Nur efendimni şeref bilen teklif kıldık. Söhbetimizge hoş geldiniz. Hoş bulduk. Köp rahmet. 9. növbetlik kurultayımız ahırlaşıp Abdulahat Nur efendim Baş Ministri olup saylandı. Hammamiz bilganimizdek 9. növbetlik kurultayımız qalbilik ichilib, hükümetimiz texmi jo'shqin ve aktiv holda ishga kirishdi. Albatta, Xitoy ve uning qo'lchi maqsadlarininki ilmikir suiqasdlarini bechit qilib, texmi kuchli ve sog'lom holatda xalq olam oldida namoyon bo'ldik. Suv uxlasa uxlaydiki, dushman uxlamaydi. Xitoyning nayranglari suiqasdlari helim ham izchil. Ammo kichkina aqli va aqldan ozroqni nasiya olgan odam bo'lsa, Xitoyning nayranglarini osonla bilib oladi. Ammo bizning oramizda yana yomon aqlsizlarimiz bor. Einstein deb ekan, kichkina narsaning cheki yo'q deb. Biri koinot, yana birisi dötlik deb. Faqat kichkina aqli bo'lsa, Xitoyning nayranglarini ko'rib oladi. Yaqinda o'ylanayotgan nayranglarni menimcha aql va odamni ko'ra oladi deb o'ylaymiz. Xuddi biz plan qilganimizdek, o'tirib qo'yganimizdek, Sharqi Turkistonninki besilingan zamin ekanligini e'tirof qildirish faoliyatlarimiz aktiv ketyapti. Undan sirt biz oldimizda o'tgan juma va shanba kunlari Amerika, Shvetsiya va Kanadada 19 yanvar irqiy qirg'inchilikni e'tirof qildirish, xalqaro tunutish xotir kunini namoyishlar o'tkazdik. Sizmi Kanadada bu namoyishni o'tkazdingiz? Siz bu namoyishga qanday qaraysiz? Siz bu savolga bir javob berib baksanız. Rahmet. Assalamu alaikum Sharqi Turkistonlik qarindoshlar. Hammamizning hamma vaqtimiz xayrli bo'lsin. Hammamizga ma'lumki, bu 19 yanvar Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistonda elib berayotgan, hozirmi davom qilayotgan irqiy qirg'inchiligini Amerika hukumati dunyodagi eng cho'ng siyosiy kuch bo'lgan, siyosiy jihatdan dunyoni rahbarlik qilayotgan siyosiy kuch Amerika hukumati e'tirof qilgan bir kun. 19 yanvar. Ya'ni 2021-yili 19 yanvarda Amerika'nın sabiq tashqi ishlar ministri Mike Pompeo efendi e'lon qildi. Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistonda elib berayotgan zulmlari bu irqiy qirg'inchilik kirdi deb e'lon qildi va Amerika hukumati buni e'tirof qildi. Buni e'tirof qilgandan keyin yana 9 g'arb davlatining parlamenti Amerika hukumatiga ergashib buni e'lon qildi. Endi Sharqiy Turkiston xalqi Xitoy tajovuzchilarining irqiy qirg'inchilik qilayotganligini bilamiz, hammamiz bilamiz, ko'nglimizda bilamiz. Ammo shu Amerika hukumati e'lon qiladigan vaqtcha nurg'un Uyg'urlar va Uyg'ur tashkilotlari buni irqiy qirg'inchilik desak bo'lmaydi deb o'zimizning putimizga o'zimiz palto chepib kelayotgan bir paytda Amerika hukumati
bizga yordam qilgandeklar buni e'lon qildi. Bu Uyg'ur xalqi uchun va Sharqiy Turkistondagi boshqa turkiy xalqlar uchun bek muhim bir kun. Endi bu kunni bizningki Sharqiy Turkiston surgundi hukumati bo'lish sifatimiz bilan irqiy qirg'inchilik kuni deb bekitganligimiz va buni e'lon qilganligimiz buni rasmiylashtirganlikning bir ifodasi. Buni hammamiz bilamiz, ko'nglimizda Xitoy irqiy qirg'inchilik qilyapti deb bilamiz. Ammo Sharqiy Turkiston surgundi hukumati sifatida Sharqiy Turkiston xalqiga vakolatan buning rost ekanligini xalqaroga e'lon qilib, uni rasmiy bir holga ekilish uchun e'lon qildik. Birinchi maqsadimiz bu irqiy qirg'inchilikning rost ekanligini va rasmiy bir irqiy qirg'inchilik ekanligini xalqaroga e'lon qilish. To'g'ri. Shuning uchun biz hem namoyish qildik, hem xalqimizdan shu 19-yanvarda namoyish qilishni talab qildik. Buningdan keyin mush shaklda Sharqiy Turkistonda yuz berayotgan va davom qilayotgan irqiy qirg'inchilikni xalqaroga unutqizmaslik maqsadi bilan shunday namoyish qildik, shunday e'lon qildik. Buningdan keyin shunday qilamiz inshaalloh. To'g'ri, rahmat. Bu namoyish qilishdan shu Sharqiy Turkiston fuqarosining har bir fuqaroninki bir majburiyati bormi? Biz buni e'lon qildik, chiqdik. Albatta bor. Chunki Sharqiy Turkistonlik degan gap nima degan gap? Sharqiy Turkiston deyilgan vatanning avlodlari degan. O Sharqiy Turkiston vatanimiz Xitoy tajovuzchilari tomonidan ishg'ol qilingandan keyin Sharqiy Turkiston xalqi mazlum, Xitoy tajovuzchilari zolim hisoblanadi. Shuning uchun har qanday bir Sharqiy Turkiston xalqi fuqarosi o'zimiz mazlum turib, o'zimiz taraf tutmasak, qaysi taraf tutgan bo'lamiz? Xitoy taraf tutgan bo'lamiz. Xitoy mushu irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishimizni Xitoy xohlamaydi. Irqiy qirg'inchilik deb atishimizni Xitoy xohlamaydi. Shuning uchun biz Sharqiy Turkiston fuqarosi bo'lish sifatimiz bilan bu sapga qatilmasak, o'zimizning beshida yurgizilayotgan bu irqiy qirg'inchilik deb o'zimiz qatilmasak va bu faoliyatga faol, aktiv qatnashmasak, o'zimiz xiyonat qilgan bo'lamiz. Ba'zi insonlar o'ylaydi, men chiqmaganga nima bo'ladi? Men chiqmaganga bu da'vo to'xtab qolamti deydiganlarmi bo'ladi. Ba'zilar deydi, unda qilganning nimaga foydasi deydi. To'g'ri, uning qatnashmaganga bu da'vo to'xtab qolmaydi. Unchalik insonlarning bu da'voga qatnashmaganligiga Sharqiy Turkiston mustaqillik harakati to'xtab qolmaydi. Ammo u insonlar namoyish chiqqanga bir narsaga yo'g'inmay foyda so'rab ishlar bugunlam o'zgarib ketmaydi. Ammo u insonlar o'zining safini Sharqiy Turkiston xalqining safida emas, Xitoy safida turayotganligining isboti bo'ladi. Ya'ni Sharqiy Turkiston xalqiga, Sharqiy Turkiston deyilayotgan vatanga xiyonat qilganlikning isboti bo'ladi. Endi biz bunday bir o'lim qalin masalasidagi bunday bir mujodilada biz halqa hayot mamat masalasi deymiz-ku. Ya mushqatim hayot qolamiz, ya mushqatim butunlay millat sifatida yo'qolib tugaymiz. Mushundaq bir vaziyatda yana men qatilmasam bo'ladi yoki vatanda tuqqanlarim bor qatilib qolsam o'lab ketdi, bu'lab ketdi deganlik bo'ldi. Endi bu Sharqiy Turkiston bizniki bu irqiy qirg'inchilik kunimizni xotirlashga maqsadimiz buni to'xtatish va bizniki besilingan zamin ekanligimizni e'tirof qilg'izish. Hem buningda har bir Sharqiy Turkistonlikniki majburiyati bor. Buningga bir ovoz qo'shish majburiyati bor. Endi bizniki Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatini jonlantirish uchun nimalarni qilsak bo'ladi? Hamma ish mustaqillik olmay turib amalga oshmaydi. Siz buningga bir bosh ministr bo'lish suhbatingiz bilan bir so'zlab berib baqsangiz. Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatini jonlantirish uchun
menimcha 3 turlik g'oya bilan mengishimiz lozim. Birinchisi, buningga boshlamchilik qiladigan rahbarlik kadrosini yetishtirib chiqish. Birinchisi, shu Sharqiy Turkistonning mustaqillik harakatiga rahbarlik qiladigan, boshlamchilik qiladigan, hozirgi shu zamonaviy, hozirgi shu zamonda xalqni boshlay oladigan rahbarlarni yetishtirib chiqish. Bizning xalqimizning ichida hozir ikki turlik xalq bor. Birisi rahbarlik qilsa, ming'alaydigan darajada, to'g'ri rahbarlik qilsa, ming'alaydigan darajada ruhi sog'lom, normal insonlar bor. Bularning rahbarlikka ehtiyoji bor. Xalqimizning ba'zi qismi ruhi kasal. Xitoy tajovuzchilari vatanimizni ishg'ol qilgandan tortib, her 10 yılda, her 5 yılda bizning xalqimizni qirqib keliglik. O'qimishli insonlarimizni, ziyolilarimizni, diniy zotlarimizni, baylarimizni, siyosiy yo'llarimizni, san'atchilarimizni mush millatga kim keraklik bo'lgan bo'lsa, kerak bir inson yetishgan bo'lsa, her 5, her 10 yılda qora qalpoq kiydirib bizga Xitoy qirqib keliglik. Qirqib kelgandan keyin bizning xalqimizning ichida kundan kunga nadonlik avjalib ketiglik, jaholat avjalib ketiglik, shuning bilan Xitoyning propagandasi bilan bizning xalqimizning ideyasiga, zihniyatiga kesel kirib olganlik, kesel chirmab ketiglik xalqimizning ruhini. Ya'ni Xitoy xalqimizning ruhini zaharlab ketiglik. Unda bo'lgandan keyin bu ruhi kesel ve ruhi zaharlanib ketgan, manqurtlashib ketgan insonlarni davolashga ehtiyojimiz bor. Unda bo'lgandan keyin bu Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatiga rahbarlik qila oladiganlar hem xalq rahbarlik qila oladigan, hem xalqimizning ma'naviy kasalligini davolay oladigan qobiliyatli bo'lish kerak. Kesel insonlar bilan tang turib, kesel bilan mushtlashib, tillashib, kesel burab kelsa sen nimishqa, kesel sen deb tillab urishadigan emas, ashning kesiliga to'g'ri diagnoz qo'yib, kesilini davolay oladigan rahbarlarga ehtiyojimiz bor. Mushundaq rahbarlarni yetishtirishimiz lozim. Sizlar doktor bo'lish sifatlar bilan bir kesel oldimizga kelsa, u kesel sessiq burab ketishi mumkin. Oningda yuqumliq kesel ulab qolishi mumkin. Her türlük illet, her türlük nashayan ishlar ko'rilishi mumkin. Ammo doktor bo'lgan odam uning bilan teng bo'lmaydi, kesiliga to'g'ri diagnozni qo'yib, to'g'ri davolaydi. Xuddi shuningdek bizning mustaqillik harakatimizga rahbarlik qilayotgan rahbarlarimi hem siyosiy jihatdan, aqida jihatdan, fikriy jihatdan to'g'ri rahbarlik qila oladigan, hem qetilay desa ruhiy kasallik tufaylidan qetilanmagan insonlarni davolay oladigan bir sabr toqat bo'lishi kerak. Shunday bir kuchli bir kadroga ehtiyojimiz bor. Endi bu kadroda bu rahbarlik guruhininki bo'lishga tegishli temirlari nayt chunqur iymoni ishonchi bo'lishi kerak. Ya'ni biz cho'qim mustaqil bo'lamiz deydigan iymon bo'lishi kerak. Allohga iymon bo'lishi kerak, vatanning mustaqilligiga ishonchi bo'lishi kerak. Aningdaki o'ziga men bu yo'lga chiqdim, Alloh rizosi uchun mush vatanimning mustaqilligini asliga keltiraman deb yo'lga chiqdim, xalqimni ozod qilaman deb yo'lga chiqdim. Bu Alloh rizosini qozonish uchun bo'layotgan bir ibodat. Mush yo'lda o'lsam o'lamanki, bu yo'ldan qaytmayman deydigan o'ziga ishonch qila oladigan bo'lish kerak. O'ziga ishongan vaqtda aniki rahbarlik qilg'iladi, xalqqa keng qo'saqlik bilan xalqni davolab qiladi. Yana bo'lsa bu rahbarlarda chunqur bir tefekkür ve tushunish, daqiq deyiladi, chunqur bir tushunish qobiliyati bo'lishi kerak. Halbuki o'zininki kallasiga kelganni so'zlaydigan, kallasiga kelganni haq tanadigan emas, bizning mush mustaqilligimizga mushunda qilsak bo'lamdi, bo'lmamdi. Mush ishni qilish uchun buning plani nima?
bu planlarning taktikalik bosqichlarida qaysi yerga kelgan vaqtda nima lozim bo'ladi deb diqqat bilan tadqiq qilib plan tuzadigan kuchli bir fikri insonga bo'lish kerak bu rahbarlar. Anandan keyin bu rahbarlarning o'tirisida ishonch bo'lish kerak. Bu bek muhim. Masalan, rahbarlarni tepishmo bo'ladi, tapqil bo'ladi. Ammo rahbarlar o'tirg'i chiqib bo'lganni yoqi, rahbarlar o'tirisida ishonch bo'lmasa, yana ish oqmaydi. Masalan, Allah insonni yaratgan vaqtida insonni yaratib, o'zininki ruhidan püydüdü insonga. Shu püydügen chaqdisida Allah'ның 99 ismining hammasi bilib püydüdü insonga. Allah'ның bir insonga yaratgan chaqda shu 99 ismining qatoridan insonga xos ism jiqroq püydülgen bo'lsa, Allah uni plan bo'yicha, hikmat bo'yicha püydeydi. Unda xalqi tasodifiy biz bir narsani atqandek atmaydi Allah. Falan insonga ma'ruhdan püydeymen, buningda ma ismlarim jiqroq tajalli qiladi deb shu plan bilan püydeydi. Shuning uchun har insonning qobiliyati farqli bo'ladi. Ba'zi insonlar bir sohada bir narsa kerak emasligi mumkin, ammo unga uyg'un ish berib, ashning qobiliyatiga ko'ra ish qilgan vaqtda birinchi nomerlik ishni shular bajarishi mumkin. Shuning uchun bu rahbarlarda birsiga bo'lgan ishonch bo'lgan vaqtda o'tirg'i chiqqan kalladagi farqliq ko'z qarashlar bo'ladi-ku. Bu ko'z qarashlar o'tirg'i chiqqan vaqtda madam ko'z qarashi mundaq bo'layotdi, mening fikrimga o'xshamagan bilan qalbi yaxshi, mushu bizningki, mushu da'vada sodiq adam. Shuning uchun fikrimiz bir yerdan chiqmagan bo'lsa, buni so'zlash orqali hal qila olamiz deydigan darajadagi bir xil ishonch bo'lmasa, ishonch bo'lmagandan keyin menga o'xshamaydi, shuning qarg'a vaqtida bu chataq odam o'xshaydi deydigan chataq chiqadi. Shuning uchun bu rahbarlarda bu narsa bo'lish kerak. Mushundaq bu rahbar birinchi nomer. Ikkinchisiga andan keyin qilishimiz kerak bo'lgan narsa Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatini jonlantirish uchun ikkinchi keraklik bo'lgan narsa bir ana fikr aqimi hosil qilish lozim xalq ichida. Bu Sharqiy Turkiston xalqi ichida. Meyli Sharqiy Turkistonning Uyg'urlari bo'lsin, qozoqlari bo'lsin, qirg'iz, qozoq, o'zbeklari bo'lsin. Sharqiy Turkistonliklarning ichida bir o'rtaq ana aqim hosil qilishimiz lozim. Bu ana aqim degan alqat milliy mafkura atrofida bo'lgan bir aqida. Hamma odamda ana bir aqida bo'lish kerak. Bu aqida nima? Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirishimiz lozim. Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirmasak, biz hayot qilolmaymiz bu dunyoda. Dunyoda hayot qilinmagandek, oxiratda vayron bo'lib ketamiz, jahannamga mahkum bo'lamiz deydigan bu haqiqatni butun xalqning kallasiga yerlashtiradigan chog'imizda, butun Sharqiy Turkiston xalqi mushunda qaragan chog'da, anandan keyin bu xalq mush aqida bilan birinchi qatorda rahbarlarga destek bo'lgan vaqtda bizning rahbarlarimiz Sharqiy Turkistonning mustaqilligini azod qilaman deb yo'lga chiqibdi. Buni qo'llamasak bo'lmaydi, bularni qo'g'dimisak bo'lmaydi deb jini bilan, ruhi bilan, aqli bilan, ilmi bilan, butun his tuyg'ulari bilan bu da'voga ega chiqqan vaqtda anandan keyin jallanadi. Bo'lmasa hammadan o'zining ishini qilib yuraversa, hammadan o'zining ishini qilib yuraversa, Xitoy jasuslari o'zining ishini qilib yuravermaydi. Ma bizning qarashimizda Xitoy davlati qanday kuchli bo'lgan bo'lsa, Xitoyning jasuslik organlaridan aramizga yerlashtirib etilgan, maosh berilgan yoki shantajga uchragan nurg'un Xitoy jasuslari va bizga qarshi ishlaydigan. Biz o'zimizning ishimizni qilib yuravergan bilan u maosh olayotgandan keyin yoki tahdid ostida bo'lgandan keyin u majbur bizga qarshi harakat qiladi. Biz Sharqiy Turkiston xalq sifatida bo'shang tursak,
ular bizni mag'lub qilaydi. Shuning uchun buni jonlantirish uchun agar Xitoyga men ishlamayman, Xitoy mening dushmanim deydigan har qanday Sharqiy Turkistonlik aktiv holda shu aqidaga kelib rahbarlarni Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatiga rahbarlik qilayotganlarga ega chiqishi va qo'llash kerak. Shunday bir ana aqimga aylantira olgan vaqtimizda aqidamizni buning jonlantirib bo'ladi. Bu ishni qo'lga keltirib qo'ygandan keyin 3-chi nima bo'ladi desa, xalqarada Sharqiy Turkiston degan bir davlatninki shunday bir da'vosi bor ekan. Bu Sharqiy Turkiston da'vosi bu Xitoyning ishga ish emas ekan. Bu Sharqiy Turkiston degan besilingan bir zaminkan deydigan ideyani xalqaroning kallasiga tiklay olishimiz kerak. Buni tiklash uchun men 2-nomerdagi xalq, butun tashkilot hammasi shu dilga yega kelgan vaqtda men xalqaroga meni tiklik bo'ladi. Hozir xalqarada nima deydi? Xitoyninki aldamchilik bilan Sharqiy Turkiston degan bir davlat yo'q. Va degan palana Xitoyning ismi bilan o'zi qo'yib olgan X bilan boshlaydigan ism. U Xitoyning kash deganidek Xitoyning bir partisi, Uyg'urlar Xitoylarning ichidagi bir Xitoy musulmonlari, az sonliqlar deydigan Xitoy xalqaroning kallasi qo'shib etgan bir zahar bor. Bu zaharni tozalab etish kerak. Tozalab etib, anandaki xalqaradimi bu Sharqiy Turkiston xalq ayrim bir millatkan, ishg'ol qilingan davlatkan, ishg'ol qilingan millatkan, bularning da'vosi ayrim bir da'vo ekan. Bu kishilik huquq masalasilar emas, faqat bu mustaqillik da'vosi ekan. Bu mustaqillik bo'lmasa, bularningki kishilik huquqi kafolatga ega bo'lmaydi ekan degan qarashga eklaliga vaqtimizda mustaqillik harakati jonlanadi. Lekin xalqarodan qabul qilishlar, e'tirof qilishlar, destek berishlar, yordam berishlarning hammasi shu vaqtda keladi. Bu birinchi ishonchlik rahbarlar, qobiliyatli rahbarlar xalqqa to'g'ri aqidani bera olsa, xalq buni qabul qilib, rahbarlarni e'tirof qilsa, andan keyin rahbarlar xalq bilan birlashib, xalqaro ma'ni tiklay olsak, Xitoyni mag'lub qila olamiz, mustaqillik harakatimiz jonlanadi. Rahmat. Buni aytdi, ochiq qilib tushuntirib berdingiz. Hamda oldimizdagi hozirgi vaziyatda Xitoylar bizni ta'tir tashviqot bilan ular yovvoyi millat o'zini o'zi boshqara olmaydi, tarbiyalashga ehtiyojli degan ta'tir tashviqotni xalqaro taqib Uyg'urlarni, qozoqlarni va qirg'izlarni, Sharq Turkiston xalqini kam qusulatidi, lagerlar qusulatidi. Buning qarta qanday tadbir etishimiz kerak? Bu Xitoyning shu strategik plani, shu Uyg'urlarni indigenous qilish orqali Uyg'urlar indigenous bo'lgandan keyin mustaqillik haqqi tugaydi. Chunki u indigenous degandan keyin lug'atga qarab boqchi yerli xalq deganda qilgan bilan siyosiy ma'nosi birinchi qaloq, yovvoyi deymiz. Birinchi ma'nosi ham shu. Ma inglizchada indigenousni faqat insonga ishlatmaydi. Indigenous tree deydi, yovvoyi daraxtlar degan gap. Ma bu o't cho'pga ishlatadi indigenous deb. Biz dehqonchilik qilib boqqan odam, dehqonchilik qilgan yerlarimizda yovvoyi o't cho'pli chiqib qolsa, yulib elib etamiz uni. Nima uchun desa, masalan, qug'un tergan bo'lsa, qug'unlarga ziyon beradi. Buğday qunaq tergan bo'lsak, uning ziyon beradi, buning ziyon kuchini bu tatib olib, mening mahsulotim yaxshi bo'lmaydi deb, yovvoyi o't cho'plarni yulib elib etamiz. Bu inson tarixida normal qaralgan bir narsa. Unda bo'lgandan keyin hozirga qadar insonga indigenous deb baqqan bir ish yo'qdi tarixda. Yaqin yoqi Xitoy endi shu indigenous ne Uyg'urlar qalpoqni kiydirib, o'zida davlatidayni Uyg'urlar yovvoyi millat, taraqqiy qilmagan millat, bular shunday bek abga ishlamaydigan, kallasi ishlamaydigan millat. Biz bo'lni qaytadan tarbiyalab chiqmasak, bu o'zining jonini baqolmaydi degan propaganda bilan
xalqaro shuni ishontiryapti. Lekin tarbiylaymiz deb re-education center deb kamplarni qurib Sharqiy Turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilik qilyapti. Bu Xitoyning strategiyalik bir plani. Shuning uchun bu planga qarshi turish uchun o'zimizning madaniyatlik millat ekanligimizni isbotlashimiz lozim. Madaniyatlik millatni isbotlash uchun nima degan gap? Biz dunyo tarixiga qanday, dunyo madaniyatiga qanday tuhfalarni qo'shganligimizni, tariximizda qanday davlatlarni qurganligimizni, hatto dunyoga ta'sir ko'rsatib, dunyoni boshqargan vaqtlarimiz bor. Shulardan tortib deb biz indigenous emas, biz Xitoydan yuqori madaniyatlik millat degan mazmunda qarshi tashviq qila olsak, andan keyin Xitoyninki bu siyosatiga qarshi tura olamiz. To'g'ri, hamda bu indigenous degan bu gapni yaqin zamon tarixidami masalan Amerika qit'asida ishlatilgan. Amerika qit'asidagi indigenous people'lar ko'rsak kinolardan ko'ramiz biz. Hozir mana ko'rib turibmiz. Ularning hech qanday bir siyosiy huquqi yo'q. Bu nuqtadami bizningki indigenous deb atalib qolganimiz ham shundoq bir taqdirga yuzlanganimiz bo'ldi. Biz yashayotgan yerda shunday xalqli bekjiq men kunda degandek uchrashib turmoqlar bilan ularni butunlay o'zining rahbarlarini qag'ab tillaydi. Mushni qabul qilib qo'yib, mana bizning hech qanday huquqimiz yo'q deb tillaydi. Shunga bu indigenouslыкка qo'l qo'yganlarni mush haqni tillaydi. Bu bek muhim ish bizningki bek halqiliq bir tarix holatda turyapmiz biz. Bundaq bir nomni qabul qilish deganlik biz butun o'zimizning haq huquqlarimizni voz kechdik. Davlat qurish huquqimizni voz kechdik degan gap, ajdodlarimizga o'zgarmaymiz degan gap. Biz imperiyalarni qurgan ajdodlarning avlodlari turug'liq, o'zimizni indigenous deb atsak bu bir nomus albatta. Hamda biz mustaqilligimizni qo'lga keltirishimiz uchun qaysi sohalarga ko'proq ko'ngil bo'lishimiz kerak? Qaysi sohalarga ko'ngil bo'lish kerak degan vaqtda ko'ngil biladigan soha bekjiq bizda. Chunki bizning hech bir sohada yetishib biz xalqaro saviyaga yetib ketdik deydigan bir sohamiz yo'q. Shuning uchun bu amaliy harakat jarayonida bizning ko'ngil bilishga tegishli, taraqqiy qilishga tegishli sohalarimiz bekjiq. Andan keyin bizningki rahbarlarimiz, nazariyachilarimiz, fikr odami deymiz-ku. Bu insonlarni tarbiyalanish kerak. Hamda amaliy harakatga o'tgan biz millat uchun, vatan uchun xizmat qilyapmiz deydigan shu xizmat qiladiganlarni tarbiyalanishimiz kerak. Nayt tafsiliy strategiyalik holda tarbiyalanmasak bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi soha ta'lim tarbiya sohasi. Ya'ni ma'arif sohasiga bek ko'ngil bo'lmasak bo'lmaydi. Bu ma'arif sohasidami tarbiyalanadigan insonlar shu xalqimizga rahbarlik qiladigan insonlar bo'ladi. Va bizning dinimizda jaylun nasr deydigan bir kalima bor. Allah yordam beradigan jamoat degan gap degan ma'noga keladi. Yoki bo'lmasa g'alaba qozonadigan insonlar degan ma'nosga keladi, jaylun nasr degan. Buning sifatlari var bizning dinimizda. Bu insonlar ilmiy jihatdan, aqida jihatdan tarbiyalanish kerak. Amal jihatdan, alqib jinasini deb qo'yaplam, o'zi amal qilmay yursa bo'lmaydi. Amal jihatdan tarbiyalanish kerak. Da'vat, bu tashviqot nuqtasidanmi, uchur jihatdan tarbiyalanish kerak, jihat nuqtasidan tarbiyalanish kerak. Andan keyin bu insonlar oldi bilan bu Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatini, bu aqidasini oldi bilan o'zimizning xalqiga yetkazadigan, xalqimizga mush aqidani yerlashtiradigan darajada ishlaydigan aktiv insonlar lozim. Aşında holatga akilalaydigan bir ma'arifga ehtiyojimiz var.
Aldı bilen rehberlerini, meyli o fikri cihetteki rehberler olsun, meyli emeli meydandaki rehberler olsun. Biz hemimizden terbiyelenişke ihtiyacımız var. Aldı bilen üzümüzden halkımızını Şarkı Türkistan'ın müstakillığını esliga keltirmesek bo'lmaydi deydigan aqidaga ekilishimiz lazım. Anandan keyin xalqaraga o'tib, bizning masalamiz ma xalqaralik masala, Xitoyning ichki ishi emas. Buni ma xalqaradan qo'l tiqmasa, xalqaro yordam bermasa, ma Xitoy bizni yo'q qilib yutadi deydigan darajaga, ikkinchi darajada apara oladigan darajadagi mush holatga akilaydigan bir ma'arif lazım. Ma'arif degan vaqtimizda hozir matematik o'rgatish yoki fizik o'rgatish degandek klassik umi bo'ladi. Umi o'rganmasak bo'lmaydi. Ammo eng muhim bo'layotgani xalqimizga beriladigan ideviy dars, aqida darsi. Chunki xalqimizning kallasi Xitoy tarafdan zaharlanib ketgandan keyin xalqimizning mushundoq o'lik holatga tushib qolishining sababi shu. Birinci ma'arifni cho'ng tutib, xalqimizni uyg'otadigan darajada bir ma'arifga ehtiyojimiz var. Anandan keyin bu ma'arifda ta'lim tarbiya olganlarning kallasida nima bo'lish kerak desa, bu Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish deydigan bu ideya ularning kallasida uch bo'lish kerak. Rövşen buluş gerek, kallısı uç buluş gerek. Bu akide ularning qalbiga aqida sifatida yerleşip ketiş gerek. Mesela bizning dinimizde, Müslümanlarda dini aqida deydigan bir gap bor. Dini aqida. Bu Allah'ningki zati qandaq, Allah'ning sifatlari qandaq, Allah'ning hukmlari qandaq, farz, vacibli qandaq oldu, halal haram qandaq oldu deydigan darajada bizning dinimiz bizga o'rgatgan bir aqida bor. Şu dini aqidadek Şarqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirsak bo'lmaydi deydigan bu narsa Şarqiy Turkistonning xalqining qalbiga aqida sifatida yerlashishi kerak. Bunda desak, Xitoyning ochig'i kelib aytgan bir muncha fitin chiqirdi. Aqidaki islom aqidasiga bijma qatdi-da. Bu islom aqidasiga yangilik qatqanlik emas. Şarqiy Turkiston zimini musulmonlarning zimini. Musulmonlarning zimini besvalingan vaqtida bütün hem adamның üstüge cihat farz oludu degan dini hüküm var. Bu dini hükümnün ma'nosi nima degan vaqtda şu mushundaq deb qaramasang aqidangda Sharqiy Turkistonda azod qilmasam dunyo va oxiratda badda qulab ketmaydi degan aqidada bo'lmasa inson to'g'ri bo'lmaydi degan gap. Rahmat. Bu islom aqidasiga yangilik qatqanlik emas, ko'milib qolgan Xitoy tarafidan kallamiz zaharlanib unutuldurib etilgan aqidani eslatish hisoblanadi. Shuning uchun Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish aqidasi Sharqiy Turkistonning qalbida aqida sifatida davom qilish kerak. Bu ta'lim tarbiya berilishi kerak. Andan keyin Sharqiy Turkistonning axloqiga aylanib ketish kerak bu. Axloqi degan bir odamni axloqli ekan, axloqsiz ekan deb hüküm berdiği vaktimizde eğer o insan Şarqiy Turkiston mustaqillik hareketiga aktif qatnashayotgan bo'lsa, axloqli odamkan desek bo'ladi. Aktif qatnashmayotgan bo'lsa, axloqsiz odamkan deydigan bizning axloqimizni o'lchaydigan darajada axloqqa aylanib ketish kerak. Yana birisi Allah bilan ibodat deydigan ibodatning gapiga chiqqandilar. Şu Şarqiy Turkiston xalqining ibodatlarining 5iga Şarqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish ibodati insonlarning ibodat degan hukmiga aralashib ketish kerak. Masalan, Allah'ni bir va bar deymiz. Tevhid deymiz, shirkdan uzoq turish kerak deymiz. Bu Allah haqqidagi aqida emas. Buningda o'zgarish yo'q. Ammo Allah cihatını farz qilgandan keyin mazlum insonlarga bu jihatdimi Allah bilan munosabatlik ibodat nuqtasida bir aqida bo'lish kerak. Sharqiy Turkistonlikning aqidasida vatanimiz tortib olingandan keyin shu vatanni qayta julib olaman, asliga keltiraman deydigan bu aqida ibodat shaklida bizning ibodatimizga aralashmayish kerak. Chunki Sharqiy Turkistonni ozod qilish, mustaqilligini asliga keltirish ibodat.
Shuning uchun biz musulmon xalq bo'lgandan keyin bu aqida ibodatimizga aralashib ketishi kerak. To'g'ri. Yana birisi insonlar bilan muomala qilgan vaqtida buni o'lcham qilishimiz lozim. Falon bilan adash bo'laymi, do'st bo'laymi, berib kelish qilaylikmi deydigan ish bo'lsa, Sharqiy Turkiston mustaqilligini asliga keltirish harakatiga aktiv ishlayotganlar bo'lsa, men adash bo'lsam bo'ladi ekan, do'st bo'lsam bo'ladi ekan deydigan muomala mezoni qilib olishimiz lozim. Agar bu harakatga aktiv qatnashmayotgan bo'lsa, avvaldan aralashsak bo'lmaydi deydigan darajada bir mezonga aylandira olishimiz lozim. Bu yana nim bilan bo'ladi desa, ya'ni shu ta'lim tarbiya bilan bo'ladi, ma'arif bilan bo'ladi. Bizni Xitoy nima uchun shunda abgah holatga tushirib qo'ydi? O'zining zaharlik ma'arifi bilan shunday qildi ya. Bizmi bu ahvoldan o'zimizning milliy ma'arifimiz bilan bu ahvoldan qutula olamiz. Ma'arif dedingiz, hamda bizning eng asosli qildig'imiz ma'arif bo'ldi, shundaymi? Birinchi darajada ma'arif. İkinci derdi siyasi hareket. Mesela siyasi hareket degan vaqtimizda bu ikinci saha en ko'ngil bildirishga tegishli ikinci saha siyasi hareket. Bunun da xalqimizga rahbarlik qilish deydigan bir gap bor-ku. Xalqqa rahbarlik bo'ladiganlar, ya'ni Sharqiy Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish harakatiga rahbarlik qiladiganlar nəhayət kuchliq, qobiliyatlik, sodiq insonlar bo'lishi kerak. Bu rahbarlikni ojiz xalqi kishi yoki emasligi aniq bo'lmaydigan darajadagi zaif insonlarning qo'lidan, mekijillarning qo'lidan, xoinlarning qo'lidan bu rahbarlikni tortib olish kerak. Bu rahbarlik kuchliq, qobiliyatlik, ishonchli insonlarning qo'liga o'tishi kerak. Chunki Alloh payg'ambarni rahbar qilib yubordi bu dunyoga. Payg'ambarni Alloh sifatlagan vaqtida Rasulun amin deb sifatlaydi. Amin degan ishonchli degan gap. Qaviyul amin ham kuchliq, ham qobiliyatlik, ham ishonchli deb Qur'onning nurg'un yerlarida nurg'un payg'ambarlar musibatlar bilan sifatlanadi. Shuning uchun bu Sharqiy Turkistonni ozod qilish ishi, mustaqilligimizni asliga keltirish ishi payg'ambar yo'li o'g'achqa. Bu yo'lda mangdiganlarmi, payg'ambarlarning yo'ldan mangachqa ham ishonchli bo'lishi lozim, ham qobiliyatli bo'lishi lozim. Siyosiy sohadagi bizningki eng diqqat qilib ko'ngil bildirgan tarafimiz mush rahbarlikdagi ishonchlilik va qobiliyatga nima qilishimiz lozim. Alloh Qur'onda nima deydi? Vallazina immakkanahum fil ardi aqamus salata va atuz zakata va amaru bil ma'ruf va nahav anil munkar. Oyat va bu vaqtda biz qobiliyatlik, ishonchlik insonlarga biz bu zaminda hokimiyat bersak, rahbarlikni bersak qanday qiladi? O rahbarlar aqamus salat, Allah buyurgan bütün vazifalarni ado qiladi. Va atuz zakat, bütün iqtisodiy jihatdagi vazifalarni ado qiladi. Va amaru bil ma'ruf va nahu anil munkar. Yaxshiga buyuradi, yomondan tusudi deydi. Shuning uchun rahbarlarningki strategiyasida, siyosatida, bu rahbarlarning siyosatida davomli yaxshiga amr qilish, to'g'riga amr qilish, xatodan to'sash. Shuning uchun ikkinchi o'rinda bu siyosiy. Birinchisi ma'rif, ikkinchisi siyosiy bo'ldi. Ikkinchi siyosiy harakat. Chunki ma'rif kuchli bo'lganda siyosiy harakatmi kuchli bo'ladi. Ma'rif ojiz bo'lganda siyosiy harakat kuchli bo'lolmaydi. Amaliyotda ko'ryapmizku, Sharqiy Turkiston xalqininki bu hozirgi harakatlarimizda ma'rifimizni Xitoy vayron qilib o'tgachga harakatlarimiz ojizlik qilyapti. To'g'ri. Uningki siz diniy asosini dedingiz, endi siyosiyda sodiq bo'lish kerak. Payg'ambarimizning yo'lini tutish kerak dedingiz. Buningki yolg'iz bu ikki soha emas, bu emas ijtimoiy asosi va ijtimoiy sohaga diqqat qilishimiz kerak bo'lgan. Iqtisodiy soha, har soha,
Anandaki davet ve ilan, uçur, teşvikat sahası var. Anandaki tefekkür, tetkikat ve ilmi cihetten işleş. Tetkikat gruplarımızı kuruş her sahada. Doğru. Bunun da bir saha var. En bu sahalarının da vakit bosyana diysek buludu. Rahmet. Ama kıldığın işinin hemmesi berip yani nimeki takılıdı dese yani şu mağarip takılıdı. Rahmet. Bu naytı yaxşı dediniz. Bizniki bu Şarkı Türkistan'da mustaqil qilishimiz bizniki aqidamizga, axloqimizga, ibodatimizga va muomalamizga singish kerak. Kalsa o'rnatish kerak. Har bir Şarkı Türkistanlik o'zining kalsa shuni o'rnatish kerak dedingiz. Bu to'liq to'g'ri va joyida bo'lgan gap bo'ldi. Hamda Şarkı Türkistan sürgündü hükümetide Xitoy tajovuzchilarining siyosiy suiqasdlarga taqobil turganligidek sezgir va qobiliyatli kishilar bormi? Sizning hukumat kabinetingizda mushtarak kishilar bormi? Siz bay dediniz nurg'un ishlarni qilishimiz kerak deb. Sizning kabinetingizda mushta odamlar bormi hozir? Burunqi qaraganda bor. Hamda kesib bilan bor deyli desak, men ishimi kabinetimizdagi insonlarning qobiliyatiga ishonaman, ixlosiga ishonaman, ishonchliklariga ishonaman. Ammo bu dalqa unda qobiliyatli insonlar bor, bunda qobiliyatli insonlar bor desak, bizning ma'rifimiz Xitoy tarafidan vayron qilinib ketgachga butunlay poni atanmaymiz. Ammo hozirgi kabinetimizda bor insonlar Sharqiy Turkiston surgundi hukumati tarixida eng yuqori seviyaga ulaşgan vaqt desak bo'ladi. Masalan, bizning Sharqiy Turkiston surgundi hukumati 2004-yil qurildi. 2018-2019 ga kelgacha shunda jim, tinch. Hech kim talashmadi u hukumatni. Mana bir yaxshilayli, mana bir harakatga o'tkazayli deydigan bir ish bo'lmadi, hech kim talashmadi. Shu payda tutdi 2018-2019gacha. 2018-2019 ga kelgan vaqtda sobiq prezidentimiz G'ulom Osmon keldi bu hukumatga, bosh bo'ldi. Salih Xudoyor qarindishimiz, o'g'limiz u keldi. Shu bir qancha qobiliyatli va ixlosli, ishonchli insonlar kelganga shunda jallandi hukumat. Hukumatning jallanishi bilan tang Xitoy o'tiramay qoldi. Her türlü fitne, her türlü bahane bilan shu sun'iy bir narsani chiqarib, unchulab ketdi, bunchulab ketdi deb tuhmat qilib hukumatni qarladi. Ammo shu az sonda bo'lsa-mu, shu qarindoshlar kelgachga 2019dan keyin hukumatning ishi shunda tinchlashdi. Faoliyatlar shunda yaxshi bo'ldi, harakatimiz yaxshi bo'ldi, nurg'un natijalarni qo'lga keltirdik. Ammo majil saylamda kirgan yangi qon, kirgan yosh bolalar taxmi jiq sonda yoshlar keldi. Shuning uchun mening hozir qadarki hukumat tarixida hukumatning eng kuchlangan vaqti deyishimning sababi shu. Shuning uchun bu yangi kelgan qarindoshlarimizni aynan ekranga chiqarib baqdilar, so'zladi, o'zining ko'z qarashlarini qo'yib baqdi. Hammasi shunda to'g'ri, jushqun, vizyonini yuqori va kangri insonlar ekanligini ko'rdik ekranda. Shuning uchun men o insonlardan faxrlanaman, o insonlarning qobiliyatli ekanligiga, ishonchli insonlar ekanligiga ishonaman. Shuning uchun biz hozirgi holatimiz bilan Xitoyga cho'qim taqobil turib, Xitoyni vayron qilib etamiz deymasakmi, ammo hozir o'tirib qo'ygan vizyon bilan ma'rifni kuchlantirish orqali yana hozir yangi cheggan yangi qarindoshlarimizdek qobiliyatli va ishonchli insonlarni texmi ko'p qabul qilish bilan Xitoyga taqobil tura olamiz, vatanimizning mustaqilligini asliga keltira olamiz. Hamma ishni xalqimizning orzu qilganidek Allohning izni bilan g'alabalik oxirga chiqa olamiz deb ishonaman. Rahmat. Bizniki yoshlar qobiliyatli ekan, kasblashgan, undan keyin bizniki ishonchli, sodiq insonlar kirdi bu qatim. Qurultayda o'zlarim ko'la nurg'un insonlarni ko'rdi. Qalbidan vatan uchun, millat uchun kurash qilgan va shuning uchun o'zini otagan. Bundaq bir insonlar bilan bu ishimiz cho'qim olg'a bosadi deb o'ylaymiz va bizniki xalqimiznikimi bizni qo'llab-quvvatlashini umid qilamiz. Bu qatim Kanadada sizlarningki namoyish qilganda men nurg'un yoshlarni, kichik bolalarni ko'rdim.
Bundan aytdı. Faxrlandım, hayacanlandım. Olap mı kızlar? Adette kızlar özünü yasap öýde ultasını öte ketedi şu vaqtda. Çıkıp aşağıda sözlep özününki vatanga bolgan söýgüsini, Xitayga bolgan nefretini ifadalady. Men hem de başqa bizniki muşu programma kirayatqan ve kömeýatqan Şarkı Türkistanlyk qarindaşlarymyz diýmen. Hemmemiz muşta küçügen bolsak, bizning vatanymyzyň golluk kemmigi, mustaqillik kişimizning amalga aşmagy asan bolar edi. Bugünkü muşu söhbetke gatnaşyp nurgun bizge talimlerini bergenler üçin köpden köp rahmat. Hem de hemmiňlarnyň muşu wagtyga köpden köp rahmat. Allah'a emanet. Bu programımız müşahede. Kiler katımlık programımız yine torda ilandı oldu. Hayır hoş. Sizga rahmat. Allah razı olsun. Evet.